balacalar, mana ülkemizge yaz fasli ham kirib keldi. Yaz faslida kunlarimiz qanday bo'ladi? Judayam to'g'ri issiq bo'ladi. Bugun sizlar bilan quyosh applikatsiyasini yopishtirishni o'rganamiz. Mana quyoshimiz doira va uchburchak shakllarda yasalgan. Biz ham xuddi shunday qilib quyoshni yopishtirib o'rganamiz. Bunga bizga kerak bo'ladigan jihoz rangli qog'oz, oq qog'oz, qaychi, yelim kerak bo'ladi. Mana bolajonlar doira shaklini yopishtirib oldim. Endi qayeri qoldi quyoshning? Juda ham to'g'ri. Nurlarini qistirib olamiz. Nurlari uchburchak shaklda uzun, qisqa bo'ladi. Doira shakliga chiroyli qilib yopishtirib olamiz. Albatta ota-onamiz yordamida yopishtiramiz. Mana bolajonlar, quyoshimiz tayyor bo'ldi. Endi unga ko'z qalami yordamida ko'z va qoshlarni chizib olamiz. Mana bolajonlar, quyoshimiz tayyor bo'ldi. Siz ham menga yopish aplikatsiya yordamida yopish yelimlar yuborishni unutmang. Keyingi faoliyatimizda ko'rishguncha xayr.